Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Mo'jizaviy video roliklar va ibratli hikoyalar kanaliga xush kelibsiz. Iltimos, video roliklarimiz YouTube'da keng tarqalish uchun bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. O'tgan zamonlarda bir podshoh bo'lgan ekan. Kunlardan bir kuni u saroyga olib boradigan yo'lning ustiga katta bir xarsang tosh qo'ydiribdi. Va o'zi bir chetda o'tirib, ko'ramiz nima bo'lar ekan deb kuzata boshlabdi. Qirollikning eng badavlat savdogarlari, eng nomdor karvonlari, saroy amaldorlari birma-bir kelibdilar. Tongdan to kechga qadar barchasi toshning atrofidan aylanib o'tib, saroyga o'tib ketaveribdilar. Va ularning aksariyati baland ovoz bilan xalqidan shuncha soliqni oladi. Lekin yo'llarini toza saqlay olmaydi, deya tanqid ham qilib o'tibdilar. Kun kech bo'lganida saroyga meva sabzavotlar olib keladigan bir bog'bon toshni ko'ribdi va qo'lidagi savatni chetga qo'yibdi va ikki qo'li bilan toshni sekin-asta sura boshlabdi. Terga botibdi. Ba'zi joylari qonabdi. Lekin toshni yerdan olib tashlabdi. Savatini olishga yerga egilib qarasa, toshning eski joyida bir quttiga ko'zi tushibdi. Qutini ochib, ne ko'z bilan ko'rsinki, qutti oltinlar bilan to'la edi. Va uning ustida bu oltinlar xarsang toshni yo'ldan olib tashlagan kishiga tegishli, deb yozilgan podshohning xati turardi. Bog'bon bugun ko'plarimizning xayolimizdan ko'tarilib ketgan bir dars bergan edi bizga. Har bir to'siq hayot yo'llarimizni yengillatishga yordam beradigan bir fursatdir. Hurmatli tomoshabinlar, videomiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing va yaqinlaringizga ham ulashing. Bilganini bilmaganlarga yetkazish va ulashish chin mu'minga xosdir.